inson Alloh taolodan boshqa hech kim yo'qligini, faqat Alloh doim inson bilan birga qolishini qachon bilar ekan bilasizmi? Ha, bu meni yaqinim, bu meni tog'im deydigan yaqin insonlari ishi tushgan paytda eshikni taqillatsa, ular ichkarida bo'lib turib ochmagan paytda yoki yaxshi ko'rgan bir yostiqdoshi bo'lsa, juft haloli bo'lsa, unga halol go'zal munosabatlarni bersa-yu, halol tuyg'ularni bersa-yu, u faqat manfaat ustida u bilan muomala qilayotganini bilsa yoki ota-onasi ham borsa qabrgacha borishini bilsa, inson Allohdan boshqa hech kim yo'qligini, oxirida Xudo bilan qolishligini qachon bilar ekan desa, boshiga musibat tushgan paytda yaqin insonlarning oldiga borganda, ularning eshigini taqillatib, ulardan yordam so'ragan paytda, ular ichkarida bo'lib turib eshikni ochmagan paytda bilar ekan. Va juft halolingizga, eringizga yoki ayolingizga nisbatan go'zal, halol, haqiqiy xolis tuyg'ularingiz bo'lsa, munosabatlaringiz shunaqa bo'lsa-yu, u sizga nisbatan moddiy manfaat yoki hissiy lazzat bilan aloqa qilayotganini bilganingizda va hattoki ota-onangiz ham borsa siz bilan qabrgacha boradi. Qabrgacha borishni bilganingizda inson bilar ekanki, ha, men bilan faqat Alloh bo'lar ekan. Muammolarimni u yechar ekan, gaplarimni u eshitar ekan degan xulosaga kelar ekan.